Malibu rusumlu, oq rangli Sprint o'rtasini to'xtatib tekshirganimizda hujjatlar joyida faqat mana 2 yon va old old pech oynalariga pech oynalarini o'lchagan vaqtimizda to'ng apparati bilan xo'sh 56% tonirovka urganliklari ma'lum bo'ldi. Hamda 2 old yon oynalarini o'lchaganimizda ruxsatnomalar bor 100% tonirovka urganlar aniq bo'ldi. Shu uchun transforsalarni vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga qo'yamiz. Hop ketamiz. Bu degani 96 foiz tonirovka degani. O'zbekiston qonunlari bilir, o'zi? Biz avtomobilni boshqarishda pravo bilan bo'lish kerak, balalarda. Biliyorum. Ben çaya koymuştum ya, unuttum. Buradaydı. Bizden gitti. Motion uzlar normlarda fakat old. Old. Mana laboylariga tonirovka 55% tonirovka 55% oldi oynasi 70% gacha degan. Lekin oldi laboy qismiga umuman mumkin emas degan joyi bor. To'g'rimi? Hurmatli haydovchi, sizda xavfsizlik kamarini foydalanmay kelganligingiz hamda mana bu old oynalaringizda qora qoplama yopishtirganligingiz o'shalarni tekshirish maqsadida sizni to'xtatdi. Transforsasını vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yamiz. Transforsa jarima maydoniga qo'yiladi-da. Tushunmasin. Ya, u ortiqcha bu.